Assalomu alaykum. Mana yana hali ikkimiz qop-qora rangida. Mana bosadigan. Akam savdodan charchaganman, taqalgan aytyapti. Xullas, maydalashmayman. Captiva savdodan qop-qora rangidan. Buni aka yilini ayting degan. Davod bo'lishlari zo'r, sakkinalari. Hozir biz qo'yib qo'yamiz, xalq ko'rsin. Aka, bu voy, siz edingiz a? Yaxshimisiz, zo'rmisiz, charchamaysiz? Bu narxini ayting. Sasenlari пробег ni ochib yuboring, реально qilsin. Пробег mana ochib turibdi, 167. Пробег holatlari mana. Коробка, motor, ходовой. Hamma joy. Assalomu alaykum. Aka, qayerga qochyapsiz? Aka, zo'rmisiz? Rais, voy, siz edingiz a? Yaxshimisiz, zo'rmisiz, charchamaysiz? Bu narxini ayting, rais. 11 ming. Taqalgan joyini, yilini, пробег haqida ma'lumot bering bunga. 15, 15, 3 плюс. 11 ming yurgan, 3 плюс. 167 Yuklari ming bor. yurgan. 167 ming yurgan. Benzinda, Benzinda. Ideal. Bitan qo'yilmagan. Motor, Avtomat. Коробка, Nechinchi ходовой. Pozitsiya? 3 плюс. 3 плюс dedingiz a? Balonlar состояние si. Belli jim tushgan. Balonlar yaxshi. Краска qanday? Balon yangi turibdi. Краска. Краска. Aylantirib bor, kuzovda uzoq uzoq. Bor. Пятна qayerda? Qirilgani uchun orqa Ha, unday eshik tayoq yegan, emas. удар-пудар Yo'q, bo'lgan. yo'q, unaqa narsa yo'q. Balonlar yaxshi. Narxini ayting. Balon 11 ming. Necha qildi bozor, nechaga bermaz aka? Реально sotaylik buni, quruq video qilib, o'zimiz allamay. 10 ming qancha so'rashgan. Xullas, mana aka, bu ololmay kechga chiqadi. Hozir ketyapsizmi? Ha. Xullas, bo'lgan bo'lmagan telefon qilmasin. Jiz o'tadigan narxni ayting, telefon qilsin. 10 yarimga berib Oladi. yuboramiz. Undan bir so'm o'tmaymiz. 10,5 mingga. Undan bir so'm o'tish yo'q. Geni bor. Ha, ген bor. Hmm. Ozroq puli borlarga qanday? Puli borlarga yo'q. Ozroq Variant variant bir ikki oyga. chiqaradigan tanishlar bor, chiqazib beraman, men chiqazmayman lekin. Ha. Bo'ldi, xullas, telefonlashasiz, состояние shu holati. Nomerni ayting. Motor, коробка, ходовой идеальный. Вообще ish yo'q. Ichlarni bir olaylik. Xullas, ichki holatlarini aka, bir ichki holatlarini bir video qilaylik. Состояние lari. Пробег ni ochib yuboring, реально bo'lsin. Пробег mana ochiq turibdi, 167. Mana пробег holatlari mana. Коробка, Состояние lari, motor, mana ходовой. Lyuklar. Hamma joyi. Lyuklar, состояние mana. Ideal. Bittadan bitta olamiz. Eng mazza qiladigan joyimiz meni mana shunday joyda. Shunday bitta olsam bersak. Xullas, mana shunday состояние lari yaxshi. Bo'ladi. Diskalar, saka diskachalar. Yani holati. Mana sotiladi. Aka, hozir bir minut bu akada o'taman. Nomerda aytdi-yu aka. 88lik 755 755 17 71. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar, vatandoshlar, musofirdalar. Mana Captiva qora bayir, qop qora rangidan. Buni aka, yilini ayting. 2010. 100 ming yurgan. Bu nechi bu? Benzinda. Captiva 4 qilingan. 1.4 qilingan a? Bir tomchi. 1.4 qilingan xullas. Faqat mana 4 qilingan. Ma'lumotini to'liq beravering. Mikrofon sizda mana aka. Men olaveraman. Yili, пробег, краска. 100 ming yurgan, 110 ming yurgan aka, benzinda mashina. Aha. Пробег chi? Пробег i 111 ming hayla, kalit замок shu yerda turibdi, qo'shib ko'rsating. Voy voy voy. Xullas, пробег larigacha ochiqcha. Mana ya. Zavodi ham qilib bitta ko'rsataylik. 107 million so'mga yo'q bo'ldi. Zavod qilib bering aka. Avtomat, ha? Xo'sh, 111 ming yurganman. Zavod bo'lishlari zo'r, sakkinalari. Hozir biz qo'yib qo'yamiz, Состояние xalq dahshat. ko'rsin buni. Mashina yaxshi. Ha, oyoq qaltiragan motori bor. Motori bor, chexollar, Tugagan Captivani minib xalq qiynalganda. Savod bo'lishlari yaxshi. Xullas, состояние si mana shunday. Aka, buni mana u краска lar qanday? Aka, bir tomchi ham краска si yo'q. Mana shu Родной, oldi ikkita крыло, kapot to'rt qilingan aka. Bu bitta boshqa mashina yechib qilingan aka. Bolalarni aqlga o'tkazib qo'yib, oilaviy tog'-toqqa dam olishga, mehmondorchilikka. Hidi bilan turgan mashina. 2010. 1.4 qilingan aka. Chekka aka motor. Motor chekka. Buni narxini ayting, aka. 120 million so'm. 100 Bugani bozor necha dedi, necha bermadingiz? Million so'm qildi, bermadim aka. Necha? 107 million qildi, bermadim aka. Ustiga biror nima bo'lsa, beramiz aka. Ha, xullas, 108. 110 deyapmiz, endi biror nima siylab beramiz. Buni sal sal kelishtiradi aka, buni yetishtiribgan. Aka, xohlasa gaz qo'yib beraman, lekin men gaz qo'ymaslik uchun, benzinda minganim uchun o'zimni nomimda texpasportdan bir ko'rsatib Tirikchilik emas, dehqonchilik. Yo, unday tirikchilik, O'zingizniki, ha? tirikchilik degan joyi yo'q aka. Mana. Ana. O'rolov Asilbek Rafiq o'g'li. O'g'limni nomida. Ha, bo'ldi. Mana Hech aloqada bo'lmay olaversin. Geni tugab qolsa, gen olib ketsa, yana gen olsin. To mashina tugab ketguncha ham gen bera olaman. Muammo yo'q. Yo'q aka, 25 marta gen beraman. Ha, bo'ldi. Davronisi Boya muammo yo'q. xalqqa o'shqa bizga radar keladi degan joyi Ya, yo'q. Radar ham hozir права sini o'zini tiqib, maygodan problema Qiladi bo'lmay aka, qoldi-ku. shuni. Hozir To'rtta pachka balon aka. Ballonlar, состояния lari mana. Kecha oldiga ikkita amortizatorigacha pachka Motorda qo'ygan. ishi qanday motorda? Aka, zavodi qilib qo'yib, telefonni yo'q. xalq shunday kelsinda motorni ustiga telefonni qo'yib, ko'rib, tekshirib olsin. Mana Ko'rib, aka, tekshirib yana olasiz. bitta ko'rsatib beraylik xalqqa. Hozir yarim minut o'tgandan keyin aka mashina sal Ya'ni yaxshi. Zavod qizigandan keyin mana aka состояния si dirilishi. Telefonni tekshirib qo'yib, ko'rib olsin aka. Suv quyib olaman, boshqa qilib olaman. Xullas, mana shu avtomobil. Aka, yurakdagi gapni ayting. Soting buni avvalo bozorda. Yo'q, beramiz aka. Mang, puldan aka. Buni avvalo soting. Bizniki Mobodo degan joyida. Shunday aka. Kechga chiqadi video, avvalo sotib keting. Ha, Mobodo degan joyida ko'rgan odam qiziqsindan telefon qilsin. Aka, mana Narda qolib tekshirib ketmasin. olsin aka. Korobkada bitta xato bo'lsa- Taqalgan aka, taqalgani bu tamom uka, Aka, tushmayman. 110dan sal bir nima siylab beramiz aka. Ya, oxirini ayting, Yo'liga da. qarab siylab Oxirini. beramiz. Endi sizga bo'lgan bo'lmagan Aka, ahmoq telefon qilmasin. 107 million so'm qildi aka, bermadim. Puli bilan shu yerda edi, bermadim aka. 5-8 akalar. Cobaltning puliga bundaroq Bir o'lik davrida Cobalt minilmagan pulida. Akalar mana bos Mana beradigan aka joyi. ishlashi. Katta. Xohlasangiz mana suvni qo'yingda aka, motorni ustiga aka tevib ko'ring. Aka, Bo'ldi, qo'yamiz. yemaydi. Siz ayting-da. Hammasini aka. Assalomu alaykum. Mana yana Malibu ikkimiz qop-qora rangidan. Biz akamizdan narxlarni so'raymiz. Assalomu alaykum. Aka, Assalomu zo'rmisiz? alaykum. Charchamaysiz. Rahmat, mazangiz zo'r. o'zi yaxshi. Aka, buni yil, пробег haqida ma'lumot bering. Yili 12ga 13, texpasport 12. Пробег i 121 ming yurgan. 121 ming yurgan. Metani bor, 4 поколение. Balonlari yangi, ходовой lari zo'r, motor yaxshi. Краска lar qanday? Краска bitta eshikda пятна miz bor, mana shopir eshikda. Shopir tomonda narxini. Lekin yechilgan ham yo'q. Narxini 112 deyapmiz, kelishtirib beramiz aka. Bo'lganini ayting aka. 100dan tushirib bundayroqqa narxini taqalgan joyini ayting, xullas kesib ayting, tamom. Oxiri Men 101 ga beraman. Nechiga? 101 ga beraman. Xullas, 101 100 ekan aka, to'g'rimi? Bo'ldi, 100 bo'lsa Bo'ldi, beraman. 100 ga beradi aka, qo'lini tartib kelishtirib. Xullas, generalni qanday? Generalni beramiz. Generalni Qarab haydasa bo'ladi. bo'ldi aka, bu yerda bizga Hozir og'ir o'zi tushmasa. Права Maygoga kiryapti-ku, o'ziga boryapti. Og'ir tushmasa bo'ldi aka. Nomerni ayting. 97lik 97lik 388 71 17. 71 17 lyukli varianti. Nechinchi pozitsiya bu? 2 bu. Lyuklar ishlaydi. Шумка bo'lgan bir abzal. Motorlar ochingda. Motorlar qanday состояния lar? Zo'r aka. Kamera holati. Motorlar oching. Biz ballonlar akalar 100 millionga Malibu birlar minadigan davr keldi. Состояние vahshiy. Qarabgina tanirib, chaniqib. Mana bosadigan. Aka ham savdodan charchaganman, taqalgan aytyapti, xullas maydalashmayin. Savdodan bosh og'rib dangal narxda aytdi. Xullas, ya'ni muomalasini qilaverasizlar, nomerda aytdi. Motorda ishi yo'q, ha? Yo'q, motorlar ishi yo'q. Yog' yemaydi. Ekotik motor. Ishlari zo'r. Konditsionerlar qanday? Hamma joyi yaxshi aka. Ishlaydi. Состояние Mashina Zo'r. zo'r. Mana orqada metanlarni ham ko'ring. Orqani oching. Lyuklari bor. Lyuk ham dolzarb mavzu bo'ldi hozir qiziquvchilarga. Lyuki bor zaten. Taylari. Запаска lari, Запаска lari шумка lari bor. hamma joyi. Bu состояние yaxshi. Bo'ldi. Краска yo'q, ha? Bitta eshikda пятна. Eshikda bor dedingiz, ha? Bo'ldi. Mayli aka. Xo'p. Rahmat, bo'pti.